Taroziga o'xshab qoldi insonlar. Gohida og'iru, gohi yengilmas. Tortilib sotilar hatto insoflar. Qashshoqqa bepisand, boyni qo'llaymiz. Bechora qashshoqni dard toshi og'ir, betashvish lahzasi yo'q uning hech ham. Kambag'al keltirar shungayam shukur, boy taroziga qo'yar goh Xudoni ham. Bu holat og'irdir, dahshatli tushdan, tushdan-ku ko'z ochib inson qutular. Uyg'otguvchi kim bu ro'yo hushdan? Uyg'otguvchi tarozi qoshida turar. Rahimsiz xo'rlashlar azaliy holat, bugunning xanjarli ortiq ozori, bir-birin sotmoqda bugun bu millat. O'zga yurtdir ularning odam bozori. O'lchamoq ne uchun axir, har neni aslida? O'lchamli axir bor ro'yo agarda. Etmasa oroming seni tosh bo'lib, qulaydi boshingga dunyo. Ayanchli bu holni yozmoq istasam, qalamim tutolmay qo'lim titraydi. Noxush bu illatni insonga aytsam, so'zim taroziga qo'yib o'lchaydi. Xudoning jazosi muqarrar haqdir. Oxir zamonimiz yaqinmi yoki jahannam kimgadir jannatdir taqdir. Odamlar tortilib sotilsa toki. Bu suhbat bor gap, hammasi yo'q tuhmat. Qo'shig'im oyna, aksing ko'rsang o'zingni to'xtat. Yo'q vaqt tez, tushunganga rahmat. To'g'ri, pulni tili yo'q, lekin gapiradi joyida. Sen ham baland gapirish uchun tinmading ilonniki oyiga. Balki meros boydan erkak toyiga. Xullas, mansabni ishlatma zoyaga. Bir paytda har xil soha qobiliyatmi yoki jinnilik, o'z yo'liga tirikchilik. Albatta qobiliyat, shu qobiliyatga tupurish bu jinnilik. Bilmadim, bu nima ko'rkilik. O'zi hayotida eplab qilolgani bir ish. Gapirtirib qo'ysang hamma ishda aqli g'ij g'ij. Hamma aql bunaqa aql, bizniki noto'g'rimish. Agar seniki to'g'ri bo'lsa, bu nima yurish? Oldi orti qop qora bozor. Odam odamdan ko'ra bozor. Hayotmi shuyam qaramozor, deyishga majburmi odamzor? Oldi orti qop qora bozor. Odam odamdan ko'ra bozor. Hayotmi shuyam qaramozor, deyishga majburmi odamzor? Qoma ko'nikib teskari to'niga, qara orqa oldiga, besh qo'l tiqma birdaniga, tursa tiqma har turiga, chuqurni arzoniga. O'zi berdi qahr kelsa, olib qo'yadi soniyada. Ko'p puldan qutursa sinadi zo'riyam. Vijdon o'chib qolsa yo'q bo'ladi boriyam. Xohlagancha oldan bo'lsin obi tobiyam. Skype'ni ko'p bu ko'p o'yla ertaniyam. Maqsad hayb tarz naz, pastdan past o'tib ketish shartmas. Tagi zil hazil, yengil hazm. Oxirgacha bos gaz, indamasa mas. Mansab bor, kayf nas. Har kun mast, akaxon qaytmas. Uzluksiz bazm, alko qazi. Oxirgacha bos gaz, pul ko'p massa. Yetiq shuniyam, uniyam, buniyam. Kammi tiq yanayam, yeb bitir o'ziniyam. Yangilikni qara, yosh qizni bosib qariya. Qaynata kelinniyam, bu bilganimiz haliyam. Tangani bu tarafi zamonaviy dunyo, zamonaviy odamlar, zamonaviy me'yor. Chegarasi yo'q, tugamas bu uzun yo'l. Sharmanda, sharmisor, uyatsiz dunyo. Gapni lo'ndasi sizdan bo'lsa tegmasin. Gazanda-ku hammasi, o'zligi yo'q nusxasi. O'zing bilan birga o'yla, bu hammani hissasi. Nusxa emas o'zligimiz, bilsin bular kim desa. Bular kim desa. Bir paytda har xil soha qobiliyatmi yoki jinnilik? To'g'ri bo'lsa, buni yanglish. Qara yosh.